Bir muddat avval koronavirus pandemiyasi so'zlarini eshitganimizda sergak tortar edik. Hozir biroz bamayli xotir bo'lib qolgandekmiz. Ammo koronavirus haqida so'z borar ekan, mutaxassislar e'tiborsiz loqayt bo'lmaslikni ta'kidlashmoqda. Kunda kunora uning yangi shtamplari paydo bo'layotgani haqida eshityapmiz. Demakki, hushyorlikni yo'qotmagan holda karantin qoidalariga rioya qilish, niqobda yurish, masofa saqlash, antiseptik vositalardan muntazam foydalanish, vaksinatsiya masalasi o'z dolzarb yo'qotgani yo'q. Muxbirimiz shu kunlardagi vaziyatni o'rganish maqsadida birinchi Zangiota ixtisoslashgan shifoxonasida bo'ldi. Koronavirus butun sayyoradagi hayotni o'zgartirdi. Biroq ertami kechmi pandemiya tugashi kerak. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, infeksiyaning tarqalish tezligi sekinlashishi uchun aholining 60-70%ida unga qarshi immunitet shakllanishi lozim. Bu borada samarali usul vaksinatsiya ekanligini anglab yetmoqdamiz. Hozir bizani birinchi sonli maxsus Zangiota shifoxonamizda 1200ga yaqin bemorlar davolanishyapti. Oxirgi paytlarda koronavirusga chalingan bemorlarning sonini kamayishga moyilligi kuzatilyapti. Lekin bolalarning orasida hali ham ko'p uchrayapti. Tajriba shuni ko'rsatdiki, bemorlarimiz orasida ham vaksina olmagan bemorlar ko'proq og'ir holatlar kuzatiladi. Vaksina olgan bemorlarning orasida og'ir holatlar juda ham kam. Xulosa, yagona faqat kollektiv immunitetni shakllantirish orqali biz epidemiologik jarayonning sezilarli sekinlashishiga umid qilishimiz mumkin. Qizg'in bo'lgan davrida 300 tagacha bemor yotgan bo'lsa bizada, hozirgi kunda mana 90, 80 tagacha bemor kuniga yotyapti. Lekin bu degani holatdan chiqib ketadigan emas. Chunki mana hozir o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, butun dunyoda koronavirus yana ko'payish holatlari kuzatilib bormoqda. Bu degani bu virus mutatsiyaga uchrayapti. Mutatsiya bu bitta joyda qolmaydi hech qachon. Rossiyada, Yevropada yangi shtamlar aniqlanib kelyapti. Bular ham erta kirib kelish xavfi bor. Kuz fasli kelgani bilan mavsumiy gripp ham kirib keldi. Mavsumiy grippda bilamizki, immunitet tusayadi. Uni fonida koronavirus yuqtirib olish xavfi juda ko'tariladi. Shu bois butun O'zbekiston aholisini vaksinatsiya qilishga tajribamdan kelib chiqqan holda tavsiya beraman. Yangi to'lqin bu kasallanish darajasining 0 ga o'tishi. So'ngra yangi epidemiya, xususan mutatsiyaga uchragan virus tufayli yuzaga keladigan holat. Koronavirus havo tomchi infeksiyasi sifatida odamdan odamga juda oson yuqadi. Bu esa uning yo'lida hech qanday to'siq bo'lmasa, tarqalishda davom etadi degani. Bu yerda mavsumiy omil ham ish bermaydi. Ya'ni grippdan farqli o'laroq, bu yil davomida yuqishi mumkin bo'lgan infeksiyadir. Bu kasallikda kechishi ko'pincha o'rta yoshlilarda uchrar edi. Hozirgi kunda homiladorlarda, bolalarda ham uchrash ko'rsatkichi yuqorilagan. Misol uchun surunkali, qandli diabet, gipertoniya kasalligi, yurak ishemik kasalligi bor kasallarda sal ularda ko'proq kechadi. Aholini sonini vaksinatsiya bilan qamrab olsak, kasallikni yengishimiz shuncha oson bo'ladi. 16 yoshli boladagi surunkali allergik holat koronavirus infeksiyasini yuqtirganidan keyin kuchaydi. O'z vaqtida ko'rilgan muolajalar, shifokorlarning sa'y-harakati tufayli bemorning ahvoli yaxshilanmoqda. Mutaxassislar bu borada yanada hushyor bo'lish kerakligini takrorlashdan charchashmayapti. Epidemiyaga qarshi barcha qoidalarga rioya qiling. Bu ijtimoiy masofani saqlash, tibbiy niqob taqish va albatta vaksina olishdir.